Jubbul hazandan ehtiyot bo'linglar. Jubbul hazan nima? Ey Allohning rasuli deb so'rashibdi. Shunda Rasuli akram alayhisolatu vassalom aytibdilarki, Jubbul hazan jahannamdagi bir vodiy. Jahannamni o'zi har kuni undan panoh tilab Allohga 100 marta panoh tilaydi. Jahannamni o'zi shu Jubbul hazan degan vodiyga dan qo'rqib Allohdan 100 marta panoh so'rar ekan. Xo'p, bu vodiyga nima desa, u vodiyga mani ummatimdan Qur'onni riyokorlik uchun o'qiydiganlar tushadi deydilar. Qaranglar, Qur'on o'qiyapti, o'zi qori, Allohning kalomini tilovat qilyapti-ku, lekin riyokorlik bor. Ana shu riyokorlikning oqibatida jahannamni o'zi yomonligidan panoh tilab turadigan uni ichidagi vodiyga bu odam tushar ekan. Mana riyokorlikni qay darajada dahshat ekanligi, qanday oqibati og'ir bir musibat ekanligini tushunishib olishimizga mana shu narsalarning o'zi yetadi.